Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, qurilish ixlosmandlari, chorva qiziqadigan, chorvaga qiziqadigan bizni kanalimiz kuzatuvchilari va bizni qo'llab-quvvatlab turadigan aziz obunachilarimiz. Sizlarga navbatdagi obyektimiz Gibki Kamendi, sizlarga navbatdagi uzun tumandagi uylar bitibdi. To'lqin akamizdan yangi video kelgan ekan, shuni kanalga joylayapmiz. Ma'qul kelsa bitta like'ni bosib qo'yasiz. Agar mana shuni Gibki Kamen qildirmoqchi bo'lsangiz, 91lik kodi bilan 515 40 55 telefon raqamlariga aloqaga chiqasiz. Bu uylarimiz bitgan holatini qisqacha sizlarga video qilib ko'rsatyapmiz. Yaqinda xudo xolasa Sherovoddagi uylarimiz bitgan. Yana qolgan to'liq ma'lumotlarda To'lqin akamiz bilan birgalikda bitta video obzor qilamiz iloji boricha. Hozircha ko'rib mana shu fasonlar ma'qul kelsa qildiradiganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapmiz. 55 ming so'mdan kvadrati tayyorlab berilyapti. Gibki kamenimiz usta akalarimizning xizmat haqi 35 ming so'mdan 45 ming so'mgacha fasoniga qarab qilinyapti. Xudo xolasa kim agar mana shu uyiga niyat qilgan bo'lsa Gibki Kamen fasadlarini albatta To'lqin akaga aloqaga chiqasiz. Seximizda manzili Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanida do'stlar. To'lqin akamizni o'ziga aloqaga chiqsangiz, mana shu nomerlari bor, Telegramda ham gruppalari bor. Telegramda ham gruppalariga o'tsangiz, u yerda ham qilingan ishlarini turlari bilan bor. Uni ham bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda hozir seri va fasadiga shokoladni bo'lish kerak. Shunday fasonda qilinibdi bu uyimiz ham. Juda zo'r chiqqan darvoza xonalari bilan mana bu tomonlarni ham ko'rsangiz. Juda zo'r serilar endi sal changdi, kirdi bildirmaydi. Shu tomonlarni juda qulay qurilishga. Bemalol ana shu tomonlarni ko'rib, hozirda ommalashgan fasad desak ham bo'ladi mana shu seri ranglarda. Endi qolgan fasonlar turi bilan bor, xohlasangiz Versace, xohlasangiz boshqa mana eshik derazalari atrofiga boshqa fasonlar ham berishingiz mumkin. Fundamentlarni, uylarni fasadi, nafaqat fasad, vinyaturni, banyalarga ham terdirsangiz, mana shuni Gibki Kamen qildirsangiz bo'lar ekan. Bular cho'ziluvchan, o'zgaruvchan holati uylarni yoriqlarini ham bildirmasgan. Xomashyolari stekloxolist va mramorni, toshlarni maydalangani. O'shalarni kley bilan yopishtirib, xuddi mana shunday fasadlar chiqarib berishyapti. Bularni garantiyasi bor, albatta aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Qolgan to'liq ma'lumotni To'lqin akani o'zidan olsangiz bo'ladi. Biz endi iloji boricha, aqlimiz yetgunicha sizlarga ma'lumot berdik. Qolgan ma'lumot To'lqin akani o'zidan olaverasizlar. Hammaga rahmat kuzatganingiz uchun. Xuddi mana shunday ishlaringiz, sexlaringiz bo'lsa bizga aloqaga chiqasiz. Xudo xolasa obunachilarimizga yetkazib beramiz. Mana shunday sexlarda qilinayotgan ishlarni va qanday fasad bo'ladimi yoki boshqa ishlaringiz bo'ladimi reklama qilib beramiz. Mijozlar topishingizga yordam qilamiz. Hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar.